Assalomu alaykum barcha barchaga, ommabop va hammabop kanalini hurmatli podpischilari, bizni ko'rib turgan barchaga assalomu alaykum. Mana ijodiy guruhimiz yana qasos serialini syomka jarayonlarini boshladi. Do'stimiz Ruslan Ibragimov bosh rejissyor va har doimgidek rejissyor Jo'rabek Akulov. Bu yerda hozir jiddiy sahna ko'rinishlarimiz ketmoqda. Jiddiy sahna ko'rinishlari ustoz san'atkor Anvar Azimov birgalikda. Hammaga salom. Ommabop va hammabop kanali YouTube kanalimiz. Ommabop va hammabop kanalida muxlislariga salomlar bo'lsa. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Astag'firullah. Bino akamiz Rustam aka bizni yaqindan yordam berib kelayotgan akamiz. Rustam aka mers deb qo'ygan. Bu ukamiz Boburjon. Biz uni erkalatib Bobir deymiz. Mana ukalarimiz bugundan bizga shogird bo'ldi. Ismini hali bilmayman. Ommabop va hammabop kanal. Mana ukamiz kecha sizlarga tanish rolda o'ynaganlar. Qosimjon. Ommabop, hammabopga har doim muxlis bo'linglar va kuzatishda davom etinglar. Obuna bo'linglar. Obuna bo'lish unutmanglar. Grimyorimiz Mahbubaxon. Syomka jarayonlari har doimgidek qizg'in pallada. Bizni kuzatishda davom eting. Ommabop hammabop kanaliga albatta obuna bo'ling. Obuna bo'lishni esingizdan chiqarmang.